Bana bu kişi bir de savol bediler, cüda çıralı savol idi. Mesela Rusça savollarda umey slyşet, umeyniye slyşet i umeyniye slyşet. Yani Rus dilde tercüme kılsak, Uzbek dilge tercüme kılsak, belki adaşı mümkün. Tingleş ve iştiş kabiliyeti de. Tingleş kabiliyeti ve iştiş kabiliyeti. Birincisi bu arada iştiş kabiliyeti. Biz bazı payetlerde moşunda otuk gitmemiz, bozorga kiremiz, kanakalı tavuşla çıkıp kola. İştemiz. Ama sol tuğuladı. Tinglimiz mi? Yani nima hakkında müzika kiti yaptı, umma haberimiz yok. O nima deyip suku yaptı bize. Mesela İngiliz dilde bulsa, Fransız, Nemiz, ya bunu Afrikan dilde bulsa. Ya bazı payetlerde rapperler şunun ya gaplarını gapıradı. Gerçi biz onlarını takrorlumuz. Ya yaş farzandlar biz onarsa ki odaklanıp, küy kılıp oladı. Ama manosunu kitip izlesek, umuman şariyatımız geyem, hulkımız geyem, tuğru kimi etken sözle ifade etilmez. Onda biz ne maklamız? İştemiz, yodlimiz, kuramız. Ama tinglemeyimiz. Kabiliyet, tingleş ve iştiş kabiliyeti bu büyük filozoflarının sözü de bu narsanı aitmakçı. Yani bu filozofski ya ki psikolojiski yollanışta bu narsanı aitmakçı ki sizin mukabilizde, karşınızda turgan şahs eğer sizge bir narsanı gapırsa siz iştişini urgani. Yani hey gapını bulmayın. Mesela ya olsa notuğrat yapsan deyip uzizi bir kana kadar bildirmeyin. Tingleşini, iştişini urgani. İkinci holatdagi, ya'ni umey slyshit, umeyniye slyshit degani siz uni shunday holatda eshitishga harakat qilingki, u nima deyapti. Undan kelib chiqqan so'zlarni o'zingizni tushunchangiz bilan analiz qilib eshitmang. Ya'ni bizlar agar misol keltiramiz desek, ma'lum bilan uchursin. Misol keltiramiz desek, har birimizni qolibimiz bu. Ya'ni eshitishda va tinglashda qolib nazariyasi bu. Xuddi kino ko'rishdan ham shunaqa bir qobiliyatga egamiz. Ya'ni biz nima qilamiz? Masalan, agar bir kishi bizga suhbatlashgan vaqtda bir so'zlarni, ma'lumotlarni ega qiltirsa, ma'lumotlarni bersa, bizni qolibimiz bu. Bitta qolib deganda, ya'ni shaxsiy qolibimiz, shaxsiy qolibga solishlik bu psixologning xatosi bo'ladi. Shaxsiy qolibiga solib unga keyin rad javobini berishlik yoki biron muammosini yechish javobida beriladi. Nima uchun? Buni shaxsiy tajribasi bor, buni shaxsiy fikri bor, shaxsiy ma'lumoti bor. Uni o'rganib chiqqan bir ikkita tajribadan orttirgan narsalari bor. Bu insonni tinglab, ya'ni eshitib, kechirasizlar, keyin eshitgandan keyin uni analiz qiladi o'zini ma'lumotlaridan, keyin unga javoban natija beradi. Javob natijasini bergan vaqtida u una kerakli ma'lumotni beradimi yo u analiz qilib o'zini muammosi shu yo'l bilan hal bo'lsa, undan kelib chiqdi, uni ham muammosi shu ma'lumotlar bilan hal bo'ladi deb taqdim qilishligi. Bu xato. Shuning uchun bu yerda bu buyuk so'z ketgan. Bunday qilmanglar deyilgan. Shuning uchun eshitish qobiliyati bilan tinglash qobiliyatini farqi shundaki, siz uni eshitdingiz, endi tinglashingiz kerak. Ya'ni u nima maqsadda aytmoqchi? U aytmoqchi bo'lgan gapini siz o'zingizning fikringiz emas, uni yo'llanishi. Masalan, men masalan o'zimda shunaqa tajriba qilganman. Uni eshitaman, keyin birinchi savolim uni hol-ahvolidan xabardor bo'lishligim. Siz qayerda ishlaysiz? Nima ish qilasiz? Savol shundan kelib chiqadi. Chunki buni muammosini men uni ishidan ko'rishim kerak. Oilangiz hayotlan, farzandingiz nechta? U dediki, xo'p, siz savolimga javob bering. Yo'q, men avval bu savollarni berib, undan ma'lumot to'plaman, o'zidan, o'zimdan emas. O'zidan ma'lumot to'plaman. Bu ma'lumotga yarasha o'zini bitta qolibini yaratib beraman. O'ziga bitta qolib yaratib berib, u qolibdan keyin unga javob beraman. Ana bunda shunaqa qobiliyat hosil bo'ladiki, u o'zini hayotidan bir analiz qilishga intiladi. Mani analizimdan chiqib, mani hayotimga asosda ish tutmidi-yu, o'zini hayotidagi analizi bilan o'zini hayotini ishin tutadi. Men hozir 5 minut. Bir kishi keladi, dedi, savol beradi. Men dedi, aka dedi, ota-onam tushunmayaptilar. Nima uchun, nima bo'ldi?
Aman dedi bir kızı yaxşı görüp qaldım dedi. O kızı ailesini sürüştürdüm. Hamısı yaxşı dedi. Onam yo deb o'tiribdi. Otam onamni masalan gapiga quloq tutib, u ham qarshilik bildiradi. Hay, nima uchun? Qiz yengil ekan. Onamni nazarida qiz yaxshi javob bermabdi, yaxshi savol qilmabdi telefonda. Shuning uchun rad javob beradi. Xo'p, unga javob berish kerak endi buni. Ha, yaxshi ko'rasanmi qizni? Ha, yaxshi ko'raman. Man analiz qilishim mumkinki, xo'p, meni ham ana shunaqa hayotim bo'lgan, mendan ham onam qarshilik bildirgan, lekin men ana bu ishni qildim. Mana bunday ish tutdim, mana bunday xulosa qildim, borsam ham shu ishni qil deb aytsam bo'lar ekan. Yo'q. Nima ish qiladi qiz? Ha, banker. Sen nima ish qilasan? Ha, faloncha ish. Qanday tanishding? Ha, shunday tanishding. Onang nima ish qiladi? Ha, onam uy bekasi. Otang nima ish qiladi? Ha, otam masalan temirchi. Xo'p, uy bekasi bilan temirchi, banker bilan faloncha masalan buxgalteri hayotini qanday hal qilib bersin? Ming ota bo'lsin, ming ona bo'lsin, yaxshi biz hammamiz ota-ona bo'lamiz kelajakda yo bo'lganmiz. Baribir ham hayotda shunday nazar solishimiz kerak va shunday fikrlarni bildirishimiz kerakki, shaxsiy o'zimizni qolibimizdan emas, shaxsiy tajribamizdan maslahat berib, uni o'zini yashayotgan sharoitidagi qolibga solishni o'rgatishimiz kerak. Bu juda qiyin, ammo boshida shunday tuyuladi. O'g'lim, men bilaman bu masalada. Men temirchi bo'lsam, men oddiy bir temirchi. Seni ishingdagi buxgalter ishlardan tushunmayman. Lekin u qizni yaxshi ko'rib qolishligi ertasi san un bilan yashasan. Men yashamman. San un bilan kelisha olasanmi? Ha. Yengillik masalasi onang tarafdan qarasak, xo'p, onang ham uni yengilligiga nimasiga e'tibor berdi? Hay, yubka kirib yurar ekan, kofichka kirar ekan. Aha, u bankda ishlasa nima qilsin? Qanday kiyinsin? Tushunish kerak bu narsani. Mana shu narsalar bilan muammoni yechib-yechib hal qila bilish kerak. Shuning uchun boyinki savolingizga yana xulosa qilib javob beramiz, kech bo'lib qolmasin. Umenie slyshet' i umenie slyushet' deganda, ya'ni tinglash va eshitish qobiliyati mana shundan kelib chiqadi. Siz bir tarafni eshitasiz, o'zingizdan xulosa qilmasdan uni eshitgan haqiqiy maqsadini nima demoqchi bo'lganligini tushunib, anglab olishlik bu bir hunar. Hadam uni gaplarini qolibizga solish emas. Uni o'zini o'zida hal qilishlikka harakat qilishlik bu bir qobiliyat. Umeniya bu qobiliyat. Tinglash qobiliyati va eshitish qobiliyati farq qiladi. Ana shuni psixologlar aytmoqchi bo'ldi. Balkim bu kishining gaplariga yana qo'shimcha savol. Xo'p.